Assalomu alaykum, ustoz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, kirlaring. Qanani o'li yo'g'anlaring? Nima kech qolsan darsga? Uxlab qolma. Anga anaqa bahonalaring o'tmaydi, to'g'risini ayt. To'g'risini aytaymi? Kecha ozgacha ichib qotib qolmiz. Shunga uxlab qolib ketdim. Ichimiz qotib qolmiz. Qo'y. Hozir adangga telefon qilaman, desana. E, olmanglar. Nega ko'tarmaydi? Aytyapman-ku, kecha ichib qotib qolmiz. Xullas, 11 11 b sahna ko'rinishlarini tayyorlab qo'ygan, bayramga tayyor. Har doimgi bizning sinfda sahna ko'rinishi ham bo'lmasa kerak. Tayyor emassizlar menimcha. Bizada ham bor, to'g'rimi? Ha, olib chiqaman. Tayyorlab kelganmiz. 1 2 3 4. Sevgi bu armon, atrofi o'rmon, uni ichida yolg'onlar, yana g'alati hayvonlar. Ey, stop, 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 ey, ey. Rostdan ham hayvon bo'ldilar lekin bilasanlarmi? San'at tushunmaysiz-da, ustoz. Endi nota kiryotgandim. Ey, Samandar, sen ertaga ota-onalar majlisiga ading bilan kelgin, tushundingmi? Bo'ldi, xo'p. Sen ketur. Komilov, Ha? ertaga ota-onalar majlisiga oying bilan kelgin. Oyim manimcha kelolmasalar kerak-ku. Nega kelolmaydilar? Aytyapman-ku, kecha ichib qotib qolmiz deb. Sen kimsan? Menga maynovchilik qilasan. Aytyapman. Tursunxonman. Ey, originalini ayt. Ayt, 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 ayt. Mo'minovman. Sog' bo'lasizlar.